Rostdan ham uni shamol o'chirib olib ketgan ekan. Oftoboyning qizi 2 kunu 2 kecha yig'labdi. Endi oyimni qayerdan izlasam ekan? Menga yordam beringlar, deb odamlardan so'rabdi qiz. Oyim kelsalar, endi hech ham xafa qilmasdim. Hamma aytganlarini qilardim. Sizlar ham meni kechiringlar, deb yalinibdi. Oyingni shamol olib ketdi. Shamol qayerda ekanligini biz bilmaymiz. Balki mana bu teraklar bilar. Ulardan so'rab ko'r, deb javob beribdi qishloq ahli. Qiz yugurib uzun teraklar yoniga borib, yig'lab turgan ekan. Teraklar tilga kirib, "Ha", deb yig'layverib, "Tuprog'imning sho'rlatib yubording. Nima xohlaysan?" deyishibdi. "Shamolni ko'rmadingizmi? U onamni olib ketdi", debdi qiz. "Yo'q, biz baland bo'lganimiz bilan bir yerda turamiz. Biz bilmaymiz", deb javob berishibdi teraklar. "Sen yaxshisi anhordan so'ra, anhordagi suvdan so'ra. U uzoq yerlardan oqib keladi. Balki ular bilar." Qiz anhor bo'yiga borib, yig'lab turaveribdi. "Ha", deb yig'layverib, "Suvimni sho'rlatib yubording. Menga ishing bormidi?" deb tilga kiribdi suv. "Ha, siz shamolni qayerda ekanligini bilmaysizmi? U onamni olib ketdi", debdi qiz. "Ha, bilaman, lekin yo'l uzoq va mashaqqatli. Sen unga chiday olmasang kerak", debdi anhor. "Ayta qoling, qancha qiyinchilik bo'lsa ham chidayman. Oyimni topsam bo'ldi", deb yalinibdi qiz. "Bo'lmasa eshit. Sharq tarafga qarab yuraverasan, qir adirlardan o'tsang, baland tog'lar chiqadi. O'sha tog'lar ortidan juda ham baland cho'qqi chiqadi. Ana o'sha cho'qqiga chiqsang, shamollarning shoxi yashaydi. Sen o'shandan so'ra oyingni", deb javob beribdi anhordagi suv. Hurmatli bolajonlar, mana shu ertagim yoqqan bo'lsa, layk bosib tarqatib yuboring. Men esa ertaga qolganini albatta aytib beraman. Sog' bo'ling.